Dahshat, dahshat video. Bugungi videorolikni yuragi bo'sh insonlar va yosh bolalar ko'rishligi qat'iyan taqiqlanadi. Aziz vatandoshlar, bugun Qashqadaryo viloyatiga nazar solamiz. Bu yerda bir oilaning achinarli holiga guvoh bo'lamiz. Ko'nglida ozgina mehr-muhabbati bor insonlar bo'lsa, mana shu videorolikni tarqalishiga bittadan like tugmasini bosib yordam qiling va albatta savob ajriga ega bo'lasiz. Ushbu videorolikni boshqa yurtdoshlarimiz ham ko'rishligi uchun videorolikni maksimal daraja tarqalishiga o'z hissangizni qo'shing. Kommentariya ochiq, ochiq oydinlikda o'z fikringizni bildiring. Marhamat. Assalomu alaykum. Opajon akajonlarim, menga yordam beringlar. Shu hujayrim sog'ayib ketsinlar. Hindistondan Madinaga borishga mablag' yetmayapti. Iltimos qilaman sizlardan. 8 yildan beri hujayrim sudirga beradi. Sudirga bergan men bir taraflar ishlamay qoladi. Iltimos, saqiy insonlar, menga yordam beringlar. Şu kocayınım sağayıp gitsinler. İltimas kılaman. Bırakım, bırakım hakemge rahmat. Yoldan bir gelerge. Bir hakkir Allah plastikimde 1,900,000 pulunu geç ogen için plastik odlarını almıştırdım. 86.00.04.23 0.07.70.27.79 Allah sizlardan razı olsun. İltimos qilaman. Şu hujayrim sog'ayib ketsinlar. Yordam beringlar. Plastigim 40.23.06.02 47.38.67.65 Visa kartam. Şu hujayrim sog'ayib ketsinlar. İltimos yordam beringlar opajon akajonlarim. Bolalarim boshiga sog' bo'lsinlar ilohim. Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar, aka-uka, opa-singillarim, musofir yurtda yurgan musulmon birodarlarim. Videorolikni ko'rgan bo'lsangiz, Qashqadaryo viloyati Kitob tumanidan bu ayol bizga video murojaat yo'lladi. Ushbu murojaatni sizlarga qo'yib berdik. Ayol qanchalik sizlarga tushuntirib bera oldi, tushuntirib bera olmadi. Buning uchun men uzr so'rayman, lekin biz ham tushuntirish bizning vazifamiz. Ya'ni bizga kuni kecha bir murojaat yetib keldi. Qashqadaryo viloyati Kitob tumanidan mana shu ayolni o'zi murojaat qildi. Murojaatga ko'ra uning eri sudurgi kasalligi bilan kasallanib kelmoqda. Hozirgi paytda tutqanoq deyiladi. Ko'pchilikka tushunarli bo'lishligi uchun aytaman, tutqanog'i tutadi va ayol uni unga ukol qiladi, sefazolin va magneziya, mana shunga o'xshagan har xil dorilar ayolga juda ham qiyin. Buni davosi bormi degan insonlarga albatta davosi bor ekan. Mablag' tomonlama xalqimizdan murojaat qilib yordam so'rayapti. Bundan oldin bu ayol murojaat qilgan, barcha televideniyada ham chiqqan, karta raqamlariga pul tushayotgan jarayonda bu ayolni kartasini kimdir olib bloklatib qo'ygan va o'sha ichidagi pullarini olib olgan. Firibgarlarga tushib qolgan. Ya'ni kim hozirda ham ko'p bunaqa firibgarlar, Alloh jazosini bersin. Bu erkak kishi, bu ayolni eri 1991 yilda tug'ilgan ekan. Bu ayolni o'zi 1993 yilda tug'ilgan ekan. Ikki farzandi bor, Qashqadaryo viloyati Kitob tumanida. Nomerlarini ham qoldiraman. Boradigan insonlar bemalol borishingiz mumkin. Hozirgi paytda ayolni ham ahvoli yaxshi emas. Psixologik uchun charchagan. Bu erkakni otasi yurak xuruji bilan mana shu bolasiga siqilib yurak xuruji bilan olamdan o'tgan, onasi shu bolasiga siqilib davleniya bilan, davleniya kasalligi bilan va boshqa kasalliklar yuqtirib o'ziga olamdan o'tgan. Hozirda eri xotini o'zi qolgan, eri panoq tutgan paytda, sudurga bergan paytda ayol bunga o'rganib ketgan va holat yuzasidan ukollarini ham o'zi qilib o'ziga keltiradi. Lekin bu har kuni davom etar ekan. Ayolga ham juda qiyin. Ikki farzandi bor. Farzandi esa kichkina farzandi, oyog'ida qanaqadir kasalligi bor, uni ham davolatishyapti.
Hozirgi paytda mablag' tomonlama juda qiyin ahvolda. Agarda karta raqamlarini qo'yamiz, o'zi ham o'qib berdi. Karta raqamlarini barchasini qo'yib, sizlarga ko'rsatib beramiz. Kimdir yordam qilaman desa, yordam qilishingizni men ham iltimos qilardim. Karta raqamiga o'sha O'zbekistonda Agrobank Chipak yo'li qanaqadir kartalar bor, o'sha kartalariga sizlarga o'sha ekranga qo'yib beraman. Bemalol ehson qilmoqchi bo'lganlar, ehson qilishlaring mumkin. Barchalaringa rahmat deb, ehsonlaringni Alloh dargohida qabul qilsin deb bugungi video rolikni yakunlayman. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum. Salom. Nigerdan berilar. Miyam arqasi og'riyapti. Boshimni ko'tara olmayman. Assalomu alaykum. Opajon akajonlarim, menga yordam beringlar. Shu hujayrim sog'ayib ketsinlar. Hindistondan Madinaga borishga mablag' yetmayapti. Iltimos qilaman sizlardan. 8 yildan beri hujayrim sudirga beradi. Sudirga bergan men bir taraflar ishlamay qoladi. Iltimos, saqay insonlar, menga yordam beringlar. Shu hujayrim sog'ayib ketsinlar. İltimos qilaman. İbrohim akamga rahmat, yordam berganlarga. Bir hakkir alla plastikimni 1,900,000 pulini yechib olgan uchun plastik kodlarimni almashtiruvdim. 86 00 04 23 06 70 27 79. Allah sizlardan rozi bo'lsin. Iltimos qilaman, shu hujayrim sog'ayib ketsinlar. Yordam beringlar. Plastikim 40 23 06 02 47 38 67 65. Visa kartam. Shu hujayrim sog'ayib ketsinlar. Iltimos yordam beringlar opajon akajonlarim. Bolalarim boshiga sog' bo'lsinlar ilohim.